Abbos aka bilasizmi, men nimani xohlayman? Nimani xohlaysiz? Men sizni bitta qiz bilan o'sha olishni xohlayman. Nima qilasiz keyin? U qizni og'zini yirtaman. Sochidan ushlab, burniga tizza bilan qo'yib, qonagan burnini devorga ipoteka deb yozib ketaman. A? Nimaga ipoteka? Chunki men ipotekadan uy olgan bo'laman-da. Pulingiz yo'q-ku. Kim aytdi uy olish uchun pul bo'lishi kerak edi? Ipotekada pasportni o'ziga uy berishyapti. Tushundingiz? Hozir sizning maqsadingiz mendan alohida chiqib ketib yashashmi? Yo'q, unaqa emas. Qanaqa? Просто keyin siz mendan uzr so'rab olib ketasiz. Hozir uzr so'rab qo'ysam bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. O'tirurmasdan tezroq bittasini toping. Zerikarli unaqada. Cho'ta nargis xotinim sezib qoldi shekilli, og'zingni yirtaman deyapti. Qoch Toshkentdan, qoch.